Bugun dasturimizda Toshkent shahrida o'tkazilayotgan tungi reyd tafsilotlari. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i raisligida tinchlik va xavfsizlik yuzasidan olib borilayotgan ishlar muhokama qilindi. Giyohvandlik vositalarini tarqatayotganlar kirdikorlari haqida intervyu. Fuqarolar xavfsizligini ta'minlash, tinchlik, osoyishtalikni saqlash maqsadida poytaxt hududidagi har bir tuman va mahallalar ko'chalarida profilaktik tadbirlar amalga oshirilyapti. Huquqbuzarlik va jinoyatchilikni barvaqt aniqlash va oldini olishga qaratilgan tadbirlar Olmazor tumanida tashkil etildi. Dastlab profilaktika inspektorlari tomonidan hududlarda 583 ta xonadon va 14 ta ijtimoiy obyektlar o'rganildi. Mazkur jarayonlarda 76 ta huquqbuzarlik holatlari aniqlanib, tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirildi. Shuningdek, 9 ta yo'nalishda hamkor guruhlari, 18 ta yo'nalishda profilaktika inspektorlari, patrul post xizmati xodimlaridan iborat avtoekipaj hamda 15 ta yo'nalishda ichki ishlar bosh boshqarmasi, kinologiya xodimlari, tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi Patrul post xizmati atriyadidan xodimlar tungi xizmatga jalb etilib, tezkor profilaktik tadbirlar ham amalga oshirildi. Xizmat davomida avtoulovlarni hech qanday hujjatlarsiz boshqarayotgan haydovchilar aniqlanib, tegishli choralar ko'rildi. Tadbir davomida avtotransport vositasida kuchli ta'sir qiluvchi moddalar olib yurgan yo'lovchining noqonuniy xatti-harakatlariga chek qo'yildi. Bundan tashqari, tadbir davomida 195 nafar huquqbuzarlarga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilgan. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan poytaxt tumanlaridagi kuchaytirilgan profilaktik tadbirlar davom etmoqda. Davlatimiz rahbarining topshiriqlari asosida bugungi kunda jamoat tartibini saqlash va fuqarolar xavfsizligini ta'minlashda huquqni muhofaza qiluvchi idoralar tomonidan qator ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan, xorijda ro'y bergan ko'ngilsiz holatlarni inobatga olgan holda bugungi zamon nafaqat huquqni muhofaza qiluvchi organlar, balki har bir fuqarodan ogohlik va mas'uliyatni oshirishni talab etmoqda. Toshkent shahrida boshqa idoralar bilan hamkorlikda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan kuchaytirilgan tartibda ish tashkil qilingan bo'lib, asosiy e'tibor savdo va xizmat ko'rsatish sohasi yirik obyektlarida, shu jumladan savdo ko'ngilochar majmualar, bog'lar, bozorlar va boshqa fuqarolar gavjum bo'ladigan joylarda jamoat tartibini saqlashga qaratilmoqda. Poytaxtning 585 ta mahallasida hududga kim nima maqsadda kelayotgani, shu jumladan ogohlik, sergaklik nazoratga olinmoqda. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i raisligida o'tkazilgan muhokamada fuqarolar xavfsizligini ta'minlash, tinchlik va osoyishtalikni saqlashda olib borilayotgan ishlar tahlil qilindi. Xususan, har bir ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshlig'i mas'ullar profilaktika inspektorlariga jamoat tartibini saqlash bo'yicha olib borilayotgan ishlarni yanada kuchaytirish, aholi gavjum bo'ladigan joylarda sodir etilishi mumkin bo'lgan ko'ngilsiz holatlarni va boshqa favqulodda vaziyatlarni oldini olishga qaratilgan ta'sirchan choralarni ko'rish vazifasi qo'yildi. Uzoq muddatga xorijga ketgan va kelgan fuqarolarni oilasidan xabar olish, poytaxtga kelgan mehmonlarni o'rnatilgan tartibda ro'yxatga olish yo'nalishidagi ishlarni jonlantirish aytildi. Bugungi zamon har birimizdan ogohlik va hushyorlikni oshirish, qo'yilgan vazifa va topshiriqlarni bekamu ko'st bajarishni talab etishi qayd etildi. Toshkent shahrida jamoat tartibini saqlash va fuqarolar xavfsizligini ta'minlash ishlari kuchaytirilgan tartibda davom etmoqda. Bugun kunda ko'chalar yoki jamoat joylarida odamlarning rahmini keltirib, tilanchilik bilan shug'ullanib kelayotganlar hamon uchramoqda. To'rt muchas sog' bo'la turib, mehnat evaziga haq olish o'rniga oson yo'l bilan pul topishni o'ziga kasb qilib olganlar bu ishni amalga oshirishda turli hiyla-nayranglardan ham foydalanishmoqda. Misol uchun mana bu videoga e'tibor qarating. Bir qarashda nogiron ayol, yana bir qarashda esa vaziyatga bahona o'zingiz bera qoling. Ko'rib turganingiz 2005-yilda tug'ilgan qo'l oyog'i sog'lom fuqaro. Bu yosh yigit Bektemir tumanidagi choraha va bozorlarda tilanchilik qilayotgan vaqtida aniqlangan. Rohat aylama yo'lida xizmat olib o'tgan vaqtimda tilanchilik bilan shug'ullanib kelayotgan bir nafar fuqaro aniqlanib,
ushbu holat yuzasidan ichkilar bo'limiga olib kelib tekshirilganda muqaddam tilamchilik bilan ma'muriy javobgarlikka tortilganligi aniqlanib, hozirgi kunda ushbu holat yuzasidan hujjatlar to'planib, tergov bo'limiga topshirildi. Endi maqsad o'zimni qonimni to'qlash. Qo'limdan og'ir ish kelmaydi. 10:30larda aprobida svetoforda ishlayotgan joyimda ushlashdi. Ushbu shaxs tilanchilik qilgan uchun avval ham ma'muriy javobgarlikka tortilgan edi, ammo xulosa chiqarmay yana o'z ishini davom ettirdi. Mazkur holat yuzasidan Toshkent shahar Bektemir tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan Rafqat ismli shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 127-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Assalomu alaykum. Dolzarb mavzu yuzasidan suhbatlarimizni davom ettiramiz. Bugungi tanlagan mavzuyimiz zakladkalar yoki bo'lmasam giyohvandlik vositalarining tarqatilishi bilan bog'liq. Jamoliddin, aytingchi, bugun giyohvandlik moddalari, ya'ni zakladka ko'rinishida tarqatilmoqda. Bu qanday amalga oshirilmoqda? O'sha grafiti usulida internetda sotiladigan o'sha narkotiklarni saytini reklama qilish holatlari aniqlanyapti. Bundan tashqari kimyoviy usulda olingan giyohvandlik vositalarini o'sha turli xil ko'zdan pana joylarga yashirib ketib, internet orqali sotish holatlari ham bugungi kunda ming afsuski uchrab turibdi. Albatta, bu salbiy illat, salbiy odat bugungi kunda o'sha eng dolzarb bo'lgan muammolardan biriga aylangan. Albatta. Va buning eng yomon tarafi nimada deb ayta olasiz? Eng yomon tomoni, bilasizmi, oldin faqatgina bunday shaxslar giyohvandlik vositalarini iste'mol qiladigan odamlarni o'ziga qaratardi. Bugungi kunda yomon jihati shundaki, ular momaygina pul taklif qilib bizni, yoshlarimizni ham yo'ldan urmoqchi bo'lishyapti. Qaysi ma'noda o'sha giyohvandlik vositalarini zakladka ko'rinishida tarqatib, o'sha kuryerlik qilish, kladmenlik qilish ga taklif qilib, pul taklif qilib, o'zlariga qo'shtirnoq ishida ishga olishyapti. Yoshlarimiz buni giyohvandlik vosita ekanligini bilmaydiganlar ham bor. Nimagadir ega bo'la olaman degan maqsadda o'sha giyohvandlik vositalarini tarqatib chiqyapti. Tarqatgandan keyin giyohvandlik vosita ekanligini bilib, orqaga qaytmoqchi bo'lyapti. Mana shu o'rinda o'sha tepada turgan jinoiy guruh rahbari bu kuryerlik qilayotgan shaxsdan ish boshlashdan oldin pasport ma'lumotlarini, shu pasportlarni, rasmlarini olgan bo'ladi. Oid bo'lgan barcha ma'lumotlarni? Ha, oid bo'lgan hamma ma'lumotlarni qo'lga kiritib olganligi ortga qaytmoqchi bo'lgan fuqaro yoki bir shaxsga minus kishlaydi, chunki u ortga qaytmoqchi bo'lganida turli xil tahdidlarga uchraydi. Tahdidlarga uchraydi qaysi ma'noda? Men seni huquqni muhofaza qiluvchi organlarga beraman. Mana pasport ma'lumotlaring giyohvandlik vositalarini tarqatganing uchun deydi. Bundan tashqari boshqa o'sha odamlarni yollab, bu ortga qaytmoqchi bo'lgan shaxsni, ya'ni giyohvandlik vositalari tarqatayotganini bilib qoldi-ku. Jismoniy tarzda urish, kaltaklash, samosud qilish holatlari bilan tahdid qiladi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari tomonidan juda ham ko'plab tezkor tadbirlar amalga oshirilib, bunday turdagi shaxslar qo'lga olinyapti va qonun ustuvorligi ta'minlanyapti. Mana shunday turdagi giyohvandlik vositalarini topish uchun, pul topish uchun sotib olishga qo'lidan kelgan xunrezlikni qilishga harakat qiladi. Jinoyat ko'chasiga kirishgacha boradi. Albatta, o'g'irlik qiladi, kisavurlik qiladi, kimidir bo'ynidagi o'sha zanjirini, telefonini tortib olib, talonchilik qilishi mumkin, bosqinchilik qilishi mumkin. Giyohvandlik vositalarini yomon tomoni ham shunda. Zakladka deymiz, ko'pchilik buni yaxshi tushunadi, yaxshi biladi. Ayrimlar tub mohiyatiga yetmasligi mumkin. Ko'plab turlari bordek tuyuladi-da. Haqiqatan ham shunday.
bu sxemalar ham bordir balki bularni. Qanday yo'l bilan bular amalga oshiriladi? Shu haqda ham bir to'xtalib o'ta olasizmi? Bunday jinoyatlarni fosh qilishning qiyin tomoni ham shunda, chunki u yerdagi jinoiy guruhda faoliyat yuritadigan shaxslar bir-birini tanimaydi, hayotda hech qachon ko'rmagan. Ular kurier, kladmen deydi. Narkotik vositalarni tarqatadigan shaxsni qayerdan topadi? Ularni mana ish bor deb o'sha e'lon saytlarida e'lon qo'yadi. Mumaygina oylik taklif qiladi, 10 milliondan ortiqroq ham taklif qilishi mumkin. Hech narsani tushunmaydigan, giyohvandlik vositalari nima ekanligini bilmaydigan yoshlarimiz ham pul kerakligi uchun ularga murojaat qiladi. Nima qilishim kerak? Shunaqa qilasan. Ularda mana kladmen, omborchi, operator, keyin jinoiy guruh rahbari, kimyogar, hattoki buxgalteri ham bor. O'sha tashkilot desa ham. Ha, uyushga jinoiy guruh desa ham bo'ladi. Ular omborchi aytadi kuryerga, mana shu manzilda katta miqdordagi o'sha senga tarqatishing kerak bo'ladigan giyohvandlik vositalar turibdi degan. Kuryer keladi, oladi giyohvandlik vositalarini alohida-alohida bo'laklarga ajratib, o'sha grammi bilan yoki gramga ajratilgan bo'lishi ham mumkin. O'sha ovloq-ovloq joylarga yashirib, rasmga tushirib, geolokatsiyasini olib, operatorga beradi. Operator keyin o'sha rasmini joylashgan joyini, geolokatsiyasini sotib olmoqchi bo'lgan shaxsga yuboradi. Mijozga. Shu orqali amalga oshiriladi. Sotib olmoqchi bo'lgan shaxs elektron tarzda to'lovni amalga oshiradi. Va o'sha lokatsiya orqali borib, o'zi o'voradi o'sha joyda. Bunday jinoyatlarni ochishning qiyin tomoni ham shunda, chunki qo'lga olingan shaxs bilan dastlabki surishtiruvlarni amalga oshirgan taqdirda u boshqa jinoiy sherigini tanimaydi. Misol uchun kuryer omborchini tanimaydi, omborchi operatorni tanimaydi, operator buxgalterni tanimaydi va shu orqali bu bunday turdagi jinoyatlarni ochish qiyinroq kechadi. Lekin laboratoriyalarda tayyorlangan giyohvandlik vositalari ovloqroq joylarda tarqatilishini hisobga olib, men fuqarolarimizga bir murojaat bilan chiqmoqchi edim. Bu turdagi jinoyatlarga qarshi kurash faqatgina huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlarining zimmasidagi yuk emas. Fuqarolar ham kurashadigan bo'lsa, biz buni kamaytirishga erishishimiz mumkin. Chunki o'sha ko'chada bizni farzandlarimiz yuradi, oila a'zoimiz yuradi. Qozonga yursang, qorasi yo'qadi degandek, bizning ham farzandlarimizga xavf solish mumkin bunday turdagi jinoyatlar, jinoyatchilar, umuman giyohvandlik vositalar. Ko'p guvohi bo'lganmiz o'sha zakatga tarqatganlar, yashirganlar, javobgarlikka tortilganlar va ularda tepasida turganlar deymizmi? O'sha kattalari ham qo'lga olinyaptimi? Hech shularni tegiga yetilgan joy bo'ldimi? Yaqinda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari boshqa huquq muhofaza qiluvchi organlari bilan Chilonzor tumanida tezkor tadbir olib borishgan. Tezkor tadbir davomida 6 kilogramdan ortiqroq giyohvandlik vositalari aniqlanib, o'sha jinoiy guruh a'zolari qo'lga olingan. Bu haqda biz Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasining rasmiy veb-sayti orqali, ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalar orqali keyinroq batafsil axborot beramiz. Bu turdagi jinoyatga albatta jazo bor va bu qanday jazo? Shularni ham bir eslatib o'tamizmi? Albatta, bu turdagi xatti-harakatlar uchun jinoiy javobgarlik belgilangan. Bizning davlatimizni aynan giyohvandlik vositalariga qarshi kurashni umuman butun dunyo ham e'tirof etadi. Chunki bizda og'ir jazolar belgilangan giyohvandlik vositalari bilan amalga oshirilgan jinoiy xatti-harakatlar uchun. Misol uchun o'sha giyohvandlik vositalarini tarqatishga oladigan bo'lsak, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasiga ko'ra jinoyat ishi qo'zg'atiladi va albatta sud hukmi bilan 20 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi beriladi. 20 yilgacha. Endi bitta narsani tushunish kerak, agar 20 yoshida giyohvandlik vositasini tarqatib ozodlikdan mahrum etiladigan bo'lsa, shaxs 20 yoshida 20 yilga qamalyapti deylik, u 40 yoshida
ozodlikka chiqadi. Umriding gullagan davrini albatta qarang, yosh o'tkazib yuboradi. Yosh bo'lib qamoqqa kiryapti va 40 yoshga kirib qamoqdan o'sha ozodlikka chiqyapti. Men aytmoqchi edimki, fuqarolarga, o'sha yoshlarga ayniqsa esingizni yig'ib oling. Qonunda yetarlicha javobgarlik ham bor. Bundan tashqari siz o'zingizni manfaatingiz yo'lida o'sha 1-2 marta tarqatib, qanaqadir mablag'ga ega bo'la olaman deb yoshlarni, tengdoshlaringizni zaharlamang. Bu ishning oxiri yo qamoq, agar iste'mol qiladigan yoshlarimiz bo'ladigan bo'lsa yo o'lim. Arzimaydi demoqchisiz. Bu arzimaydi. Pullar bu o'sha vaqtinchalik bo'lgan daromad umrini zoya ketishiga sabab bo'ladi xolos. Ota-onasiga rahmim keladi ba'zida. Qo'lga olingan shaxs ham o'zini vajini keltiradi. Men bu ishni noqonuniyligini bilmagandim yoki bo'lmasam buni giyohvandlik vositalari ekanligini bilmagandim deydi. Eslatib o'taman, qonunni bilmaslik javobgarlikdan ozod qilmaydi. Yuqorida bir yaxshi fikrni aytdingiz. O'sha bu illatga qarshi kurashishda faol jamoatchilik ham, fuqarolar ham mas'ul bo'lishlari kerak degan. Mana biz yaqinda bir o'sha mavzuga oid lavhani kuzatganimda, u yerda o'sha fuqarolardan biri uyini atrofida begona shaxslar o'ralashib yurganini, alla nimalarni titib kamlab yurganini ko'rib qolib, chiqishlarga xabar beradi. Va o'sha tabiiyki, u yerda o'sha zakladchiklar borligini ma'lum qiladi. Bir ish ochiladi xullas. Ya'ni aytmoqchimanki, fuqarolarga ya'ni qanday yana tavsiyalar berishimiz mumkin yoki yana qanday bir yo'l yo'riqlar deymizmi? Ular bu illatga qarshi kurashishda nima qilish kerak? Shunga. Hozir juda ham kamayib qoldi, lekin bor edi o'sha giyohvandlik vositalarini sotadigan internet sayt reklamalarini chizib ketish. Narkografiti derdik. Birinchi galda shunaqa har xil belgilar, boshqalar, masalan, uchun ko'p qavatli uylarni oldida paydo bo'lib qoladigan bo'lsa, birinchi galda profilaktik inspektorga ma'lum qilishsin. Bundan tashqari o'sha yozuvlarni o'chirish choralarini ko'rsin. Bu iltimos xalqimizdan, o'sha yurtdoshlarimizdan. Agar kimda-kim shubhali shaxslar ko'p qavatli uylar bo'ladimi yoki mahallalar bo'ladimi o'ralashib yoki o'sha qayergadir nimandir yashirayotganini ko'radigan bo'lsa, 102 raqamiga murojaat qilinsa, bizni o'sha xodimlar 5-7 daqiqada voqea joyiga yetib borishadi. Yana bitta narsa, bizga ma'lumot bergan shaxslar, fuqarolar, ularning shaxsi sir saqlanadi va kafolatlanadi. Bu narsa, misol uchun qo'lga olingan shaxslar bu haqda hech qachon xabar topmaydi. Fuqarolik burch degan narsa ham bor. Biz o'zimizni nima deydi, qo'rg'onimizga egalik qilmasak, boshqa odamlar egalik qilishi mumkin. Biz o'zimizni farzandlarimizga egalik qilmasak, bu egalik qilish deganda tarbiyasi, yurish-turishi, darslari, maktabiga ko'z quloq bo'lmasak, boshqa odamlar ko'z quloq bo'lishni boshlaydi va keyin kech bo'ladi. Jamoliddin, qimmatli ma'lumotlar uchun sizga rahmat. Va shu o'rinda eslatib o'tmoqchiman, sizda ham shunday holat kuzatilsa yoki guvohi bo'lsangiz, darhol ichki ishlar organlariga xabar bering. Savollaringiz bo'lsa, bizning havolaga yuborishingiz mumkin bo'ladi. Biz uni albatta kelgusi safar ko'rib chiqib, javob qaytarishga harakat qilamiz. Yana efir orqali ko'rishguncha, salomat bo'ling.